Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Zolushkaning hayotdagi prototipi, oddiy oiladan chiqib shahzoda qalbini zabt etgan Kate Middleton 38 yoshda. 9-yanvarda Cambridge gersoniyasi shahzoda Ulam rafiqasi Kate Middleton 38 yoshga to'ldi. Kate 1982-yilning Angliyaning Berkshire grafligida dunyoga kelgan. Kamtarligi, o'zini tutishidan tortib kiyinishigacha e'tirofga sazovor oddiy qiz qanday qilib qirollik oilasiga kelib qolgan? Quyidagi ushbu savollarga javob beramiz. Kate oddiy oilaning farzandi bo'lishiga qaramay, ota-onasi farzand tarbiyasi, ta'limi uchun pulni ayamagan. Bo'lajak malika eng yaxshi kollej va universitetda ta'lim olgan, sayohat qilgan. Marlboro kollejida o'quvchilik yillarida a'lo ko'rsatkichlardan qayd etgan, shuningdek, hokkey, tennis va yengil atletika bilan shug'ullangan. O'qishdan yillik ta'til olib, ko'p sayohat qilgan. Italiya bilan almashuv dasturi hamda Chiliadagi xayriya dasturlarida ishtirok etgan. Uning biografiyasiga nazar tashlansa, yoshligidanoq xayriya ishlarida faol bo'lganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Qirollik oilasining a'zosi bo'lishga tashrif qog'ozi bo'lgan talabalik. 2001-yilda Kate St. Andrews universiteti talabasi bo'lgan va aynan o'sha universitetda bo'lajak turmush o'rtog'i bilan tanishgan. Bakalavr diplomini san'at tarixi bo'yicha qo'lga kiritgan. Avvaliga ushbu fanga Ulyam va Kate birgalikda qatnashgan. Keyinchalik esa shahzoda yo'nalishini geografiyaga o'zgartirgan. Ulyam birinchi kursdan keyin o'qishni tashlamoqchi bo'lgan, lekin Kate uni bu fikridan qaytarishga ko'ndirgan. O'qishni tamomlab, Barcha PS firmasida marketolog sifatida faoliyat boshlagan. Keyinchalik Dixas firmasiga ishlagan. Kate professional fotograf bo'lishni istagan, mashhur ingliz fotograflaridan dars olishni ham rejalashtirgan. U olgan suratlari bilan hatto bir qancha funt sterling to'plagani ham sir emas. Talabalik yillarida Ulam yuragini zabt etish uchun qizlar o'rtasida raqobat bo'lgan. Ulam ingliz adabiyoti fakultetidagi qizlar bilan ishqiy munosabatda bo'lgan, lekin xayriya fondi tomonidan tashkil etilgan tadbirda kulrang ko'zli brunetni ko'rib, eski munosabatlariga nuqta qo'ygan. Shundan keyin 2 yosh doim birga bo'lgan, ta'tillarni ham birga o'tkazgan. Bu vaqtda ingliz matbuoti shokka tushgan. Axir mavjud qarama-qarshilar bo'yicha taxt vorisi aristokratlar oilasidan bo'lgan, qirol oilasi ma'qullagan inson emas, oddiy oilaning farzandi bilan jiddiy munosabatda bo'lishi mumkin emasdi. Bu vaqtda qirolicha Yelizaveta nimalarni his qilgani faqat o'ziga ayon. Jurnal va gazetalarni yangiliklar hammani hayron qoldirgan. Ommaviy axborot vositalari uning Zolushka ertagi qahramoniga qiyoslagan. Hammani bir savol qiynardi. Shahzodani oshiq qiladigan boshqa qizlarda yo'q, qanday xususiyat bor bu qizda? Javobni esa har kim o'zicha talqin qilgan. Ketning qirollik oilasi bilan birga rasmiy uchrashuvlardagi ishtiroki yanada ko'p savollar keltirib chiqargan. Malika qanday kiyinishi, o'zini tutishi kerakligini o'rgatiladigan hech qanday kurslarda ta'lim olmagan qizning manerasidan hech qanday ayib topa olishmagan. Aksincha uni hamma yaxshi ko'ra boshladi va unga nisbatan moda ikonasi ingliz atirguli deb ta'rif beriladi. Ayniqsa kiyinish uslubidagi o'ziga xoslik barchani e'tiborini torta boshlagan. Uning kiyimlariga asosan urg'u retro uslubidagi yoki zamonaviy yorqin shlyapalar berardi. Kate asosan John Boyd, Look, Philip hamda Jane brendlarini tanlaydi. Uning muayyan tadbirdan fotolari tarqash bilan libos va ustki kiyimlarni faqat Angliya, balki butun dunyoda urfga kira boshlagan. Soch turmaklaridan go'zallik salonlari va beauty bloggerlar ilhomlangan. Londonda eng yuksak did bilan kiyinadiganlar haqida so'rov o'tkazilganda u birinchi o'rinni egallagan. 2 yosh 2011-yil 29-iyulda Londonda turmush qurdi. U Britaniya qirollik oilasida eng yoshi katta bo'lib turmushga chiqqan kelin bo'ldi.
Ya'ni o'sha vaqtda uning yoshi 29 da bo'lgan. Hozir Kit va Uliamning 3 nafar farzandi bor. 2013 yilning 22 iyunida ingliz taxti vorisining yangi vorisi Georg, 2015 yilda malika Charlotte, 2018 yil 23 aprelda esa shahzoda Louis dunyoga kelgan. Ijtimoiy tarmoqda malika Jasminaga qiyoslangan. Avvaliga uning malika sifatida qabul qila olmagan ommaviy axborot vositalari keyinchalik o'zini samimiy tutishi, insonlar dinidan qarashlari va an'analari hurmatini ko'rib tan bera boshlagan. Xususan quyidagi foto Uliam va Kate Pokistonga tashrifi doirasidagi Badshahi masjidi tashrifi aks etgan. Malika masjidga oyoq kiyimlarini yechib kirgan. Ushbu surat ijtimoiy tarmoqqa joylashgani bilan ko'plab ijobiy munosabat va izohlar bildirilgan. Hatto uni Aladdin multfilmidagi malika Jasminga ham o'xshatishgan. Kanalimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling va like bosing va o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring.